Mana shu dorini сахар uchun oldim. 15 kun ichdim. Mana. Сахар ga umuman ta'sir qilmadi. Umuman. Bir bada tabib ekan, farg'onalik ekan. Ko'zimni вообще xiralashtirib tashladi. Сахар i bor odamlar bunaqangi qalbaki bir haligi мошенник larga ishonmanglar. Мошенник bularni barisi. Kim biladi, endi ichida nimani maydalab bu odamlarga anavi qilyapti, betib. Ey tabib, betib sizlar kasallikni orqasidan pul ishlaganlaringcha nomard gadaylik qilinglar ko'chada. Ko'chada gadaylik qilsalaring ham shu pulni tashlab ketadi. 350 mingga olib kelib bergan. Noinsoflar. Ko'tarsam, bitta Shohrux degani bor, telefoni bor. Telefon qilsam, hozir pulingizni qaytarib beramiz deb aldaydi. Keyin yana bir Temur degani bor. U menejer ekan. Bu tabibni menejeri. Voy, bu toza katta odamlar ekan. Noinsof. Iflos odam ekansizlarda, lekin xafa bo'lmanglarki, mayli pul o'lsin, lekin ko'zimni xiralashtirib tashladi. Noinsof eshaklar.